Bor ekan. Mana Mana olib buni qo'ying, mana. buni odam. Xalaqit beradi, oy, Qo'liga. Bo'ldi. Bor ekan. Bo'ldi. Markaz qaysi tarafda u? Ko'rish kerak ekan. Machani hozir bo'lishi bir ko'ring, ikki tomon bo'lsa, sekin sekin qo'yib qo'ying, machcha tushib ketaveradi. Yo shuni qoldiramizmi? Yo bitta bolalardan qoldiramiz. Ha, balondan qoldiribdi buni. Bu kerak emas. Bu bo'lmaydi, bu kerak emas. Bu yengilroq hali ham. Alloh bu qo'ying bittasi. Ha. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Bitta ikkita qoldi. Qo'ldan tushib. Gel, gel. Betimni tutib turibman. Yuzimdan chog'im. Bari. Qani suv ham bormi? Eh, issiq suvda rahmat bizni. Suv olib kel. Iliqqina suv olib kel. Oy, tog'ora katta mandaqasi yaxshi ramka qo'yganimda ramka O, oyog'ida sap-sariq bo'lib qolibdi. qo'yaver, indamay, indamay. Gulchanapkan ekanda. Ha. Hozir endi bitta qiynaldi, mayli endi. Yarim Bismillahirrahmanirrahim. Satili bor o'zining. O'tkir emas ekanda pichog'i ham. Mayli. O'zidek o'tkir emas-da. E, o'zi o'tkir-ku. Mana bu. O'tkirmi? Ey, qo'ying. Mana qarang. Nega kichkina bo'lsa, bunday qo'ying, qo'ying, pastga qo'ying. Kichkina bo'lsa ham haligi yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi. Satil uni yaxshi kirsin deyapman. Ey, mana qarang, tog'ora kichikroq yo'qmi? Kichikroq bo'lsa, mana kichkina bo'lsa, mana past bo'lsa, mana hozir kesishga. Mayli, qo'yavering, yo'q bo'lsa. Kattasi, kichkinasi bor. Oching mana uni. Shira suv bo'ldi, bu shunday ichib yuborsangiz bo'ladi. Cho'sam? Qaynoq suvmi? Yo'q, yoqlagandan keyin shira suv bo'ldi debdi. Ha, ya buni tashlab olmaydi, katta bu baribir. Bobomga tavsiya beryapman men. Ha. Tavsiyami? Navbat solmaysizdan shunday shirang o'zida. O'shani endi Xudo bergan ne'mat. Ey, Oqib ketyapti. Shuvillab. Ha, akayam video olyapti. Haligi bo'ladi. Bitta bo'sh ramka yo'qmi? Simli ramka anavi. Haligi yo'q-da sizda. Qilmabdi-da. Bunaqasi yo'q edi bu. Ha, bo'pti, qo'ying. O'tiraversin bu ham. Ana ochib qo'yinglar, qo'yib qo'yinglar. Ma, ma, ma. Mana ochib qo'yib qo'ying har qaysi. Soyada yaxshi yig'yapti. Bu qandaydir bular bu? Bu gap soyada emas. Soyadami deyapman. Bu yerda qochib kelgan matkami? Ha? O'zimizdan chiqqani. Ha. Mana shundan urib olamiz bahorda, xudo xohlasa. Ko'paytiramiz. Abrorda ham zo'r urug' bor, undan ham olamiz. Haligi nima degan sort bor, bitta man olib kelib berganman. Nima qora matka. Men shu joyidanmikin deymanda bu, lekin bitta Yo'q, joyda joyidan emas, emas. joyidan emas u. Matka zotidan, zotidan. Yo, bu soyada turibdi. Ham zotdan bu manag'i yovvoyi o'simlik tez o'sib ketadi-ku, ko'payib ketadi. Yo'q, unda emas. Bu arini ichi bor-u, matkasi bo'ladi, poshshasi. Poshshasi Shu arisida asal ko'p. yig'adigan xartumi bo'ladi. Ha, shunday. O'sha xartumi uzun bo'lsa, uzun bo'lsa, ko'p asal yig'adi. Ko'p ishlaydi. Chiqadigan haligisi bor-u, rombik xartum. Chiqib, chiqarib turib so'radi-yu, nektarni. Nektar o'zi asosan ko'p mana gulkanlar haligi kosasini tagida bo'ladi-da, u ichida, yopiq joyda. O'shanga suqib mana o'shani, haligisini o'shandan oladi. Bo'ldi. Abduqodir olib keling. Abduqodir endi keling endi. Bering, shuni bering, ushlab turaman. Bering bolaga. Yaxshi. Qo'ying. Yo'q, oqmasin. Oqmasinda tez olib borib, bedenka soling tez tez. To'xtang. Qani boyagi tog'ora? Ikki tomonda ham bor ekan. Yo'q, billahi. Bo'lmaydi. Ana katta yaxshi. Yo'q, bismillah. Ana shu bo'ladi. Pochani bu tarafi asal to'lib qoladi. Kirmanglar, u kish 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 kish. Bu ushlab qo'lni. To'kildimi endi buni? Qog'im tuzmi? Qana? Bo'ldi, shunday qilib. Bo'ldi. Bo'ldi, qo'y. Qo'y, shu yoqda turibmiz. Asali to'kilib ketdimi buni? Bo'ldi, asal to'lib qoldi. To'lib qolaman.